Qo'nyapti. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz do'stlar, hamma zo'rmi, sog'-omonmi? Azizlar, bizlar yangi GIF konkursimizga start berdik. Bizlarga like, подписка ni bosingizlar, sovg'alarimiz olaveramiz. Homiylar yana chiqyapti. Mana shu universal brenddan bugun shurfodyor xarid qildik подписчик larimizga. 1,5 mingta подписчик bo'lganda tarqatamiz buni. Egasini aniqlaymiz, egasini kommentariyda aniqlaymiz do'stlar. Shuning uchun like, подписка ni bosamiz, videoni do'stlarga jo'natib qo'yamiz. Bu videomizni YouTube tarmoqlariga ham qo'yyapmiz mana. O'tib Instagramga подписка bo'lingizlar, like bosingizlar, bizlarni kuzatib turingizlar. Buni nasib bo'lsa 1,5 mingta подписчик bo'lganda Instagramimizda.